Sizga boss qarab tufuraman, san'atlaringizga ko'z tegmasin. Kamina bu yerda Harli Queen. Bu katta bola xatarli emas, cringe. O'rgatardim sizga qanday musiqa qilishni, но qizga yarashmaydi har nima deyish. Super madaniyat qizlarni orqasidan boryapti. Qizlar nahoriyatni ko'tiga tiqib yuboryapti. Nima qilish kerak endi o'zingga mahkam bo'lishing uchun? Nomeringni topmasa, gaplashib ketaverasan. Nechor qiz bola degan noming bor. O'smir yoshiga yetgan, erga tegmagan, lekin ergacha hamma tekkan. Kiyinish alam-balo, san için to'la dori. Bashiring kosmetika, instada san'at metki. Qizli Instagramni virtualda Барби, кукла, мани, маники. Ради бога, yechinim qilgin reklama. Kafe, diskoteka, alko va kokain. Ko'zlari susiladi, qiqirlaydi dozadan. Yuragi tosh kabi oppoq, badani mayin. Tishi tegmagan fantaziya, alam-balo pozalar. Nafsinoga moyillik ko'zlarida zohirdir. Haromga botgan vujud, ko'rinadi oq badan. Bu dunyosi kayf safo, oxirati og'irdir. Ota uyidan badarg'a, oxiri oq badar.